Assalomu alaykum, qadrli futbol sevar do'stlar, aziz futbol ishqibozlari. Sizlarni futbol olami kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga albatta like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa boshlaymiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va futbol uchrashuvlarida kiritilgan gollarni ushbu kanalimizda kuzatib boring. Biz esa boshlaymiz. Shomurodov va yana ikki o'yinchi Mourinyo orzusining qurboni. Roma bosh murabbiyi Joze Mourinyo orzusidagi futbolchi PSG'da o'zini ko'rsata olmagan Jorginho Reynaldo'ni olish uchun bir necha o'yinchisidan voz kechmoqda. Ilromanista nashrining yozishicha, portugaliyalik mutaxassis Reynaldo transferiga pul topish maqsadida Eldor Shomurodov, Justin Kluivert va Carlos Peresni boshqa klublarga o'tkazib yuborishga qaror qilgan. Ayni paytda Shomurodovga Monza, Sassuolo, Torino, Bologna kabi klublardan jiddiy qiziqish bo'lmoqda. Manbaning ta'kidlashicha, Eldorda faoliyatini Germaniyada davom ettirish varianti ham bor. Romadan ketish kutilayotgan Carlos Peresga Fransiya va Ispaniyaning bir necha jamoalaridan, Justin Kluivertga sobiq jamoasi Nitsa va Angliyaning Fulham klubidan jiddiy chorlovlar bo'lyapti. Nasaf yangi legioner bilan qancha muddatga shartnoma imzolagani ma'lum. Nasaf yozgi transferlar davrida ikkinchi legionerni o'z safiga qo'shib oldi. Qarshiliklar serbiyalik futbolchi Alen Mashovich bilan shartnoma imzoladi. PFL matbuot xizmati ajdarlar Alen Mashovichning qancha muddatga bitim tuzganini e'lon qildi. Unga ko'ra, ushbu legioner qarshiliklar sharafini 1,5 yil himoya qiladi. Alen kecha Toshkentda tibbiy tekshiruvlardan o'tib, Qarshi shahriga yetib keldi. Roma Shomurodovga qancha narx belgilagani ma'lum. Yozgi transfer oynasi yakuniga qadar Roma jamoasini tark etish kutilayotgan Eldor Shomurodovga Rim klubi transfer narxi belgilagan. Gol Italiya xabariga ko'ra, Roma 27 yoshli o'zbekistonlik hujumchisini 18 million yevroga baholamoqda. Qayd etilishicha, Shomurodovga Torino va Bologna klublari qiziqish bildirmoqda. Klublar Eldorni ijara asosida taklif etmoqchi. Bo'rilar Shomurodov o'rniga Andrea Bellottini taklif etmoqchi. Torinoni tark etgan 28 yoshli italiyalik hujumchi hozirda erkin agent sanaladi. Avvalroq Roma Shomurodovni Isroildagi yig'inga olib bormagani, futbolchining agenti esa Eldor ijara yoki transfer evaziga jamoasini o'zgartirishga yaqin ekani haqida xabar berilgandi. Insider Nikola Skiri esa Eldorga Sampdoriya va Torinodan qiziqish borligini ma'lum qilgandi. Eslatib o'tamiz, Shomurodov 2021 yilgi yozgi transfer oynasida Genoa'dan Roma'ga 17,5 million euro transfer puli evaziga o'tgandi. E'tibor uchun tashakkur. Hamyurtimiz Eldor Shomurodovni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Ushbu dasturga albatta like bosing. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling. Sizga eng past koeffitsentlar orqali zo'r pul ishlab olishingiz mumkin bo'lgan AddingXBet bookmaker kompaniyasini tavsiya etaman. Ro'yxatdan o'tib omadingizni sinab ko'ring. Omad ssilkasi kommentariyada bo'ladi.